Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Qadrli kanalimiz a'zolari, ushbu video lavhani tinglab bo'lib, like yoki dislike tugmasini bosasiz degan umiddamiz. Sizning fikringiz biz uchun muhim. Ushbu video lavhamizda ko'z kasalliklariga davo bo'luvchi damlama haqida sizlarga ma'lumotlar berib o'tamiz. Bir hovuch quritilgan tut bargiga bir piyola qaynoq suv quyib, suv bug'ida 10 daqiqa qaynatiladi. Sovutib, qovoqlar terisi artilsa, ko'zning yallig'lanishi, ko'zga go'mitcha chiqishida yordam qiladi. Damlamada bint bo'lagini namlab ko'zlarga kompress qilib 20 daqiqa yotilsa, ko'z oldining xiralashuvi kasalligiga davo bo'ladi. Ushbu damlamadan ko'z og'riqlari yo'q bo'lib ketguncha foydalanishingiz mumkin. Hozircha shular, kanalimizni kuzating va doimo sog'-salomat bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat.